Kimdir yo'qotadi, kimdir topadi. Kimdir izlab o'tar, kimdir otadi. Hayot o'zi shunday, yo'g'i qadrli, bori qadr ko'rmay nochor boqadi. Yashashga berilgan imkon bir bora. Topilarmi ota? Qaytarmi ona? Qancha mehr bo'lsa, barchasi yorga. Shirin so'z, e'tibor, sanam dildorga. Qo'yar termultirib mahzun intizor, suyantirib ojiz yog'och asoga. Charxning charxpalagin bilsayding zora, topilarmi ota? Qaytarmi ona? Ko'ngil istar mansab, bo'lmoq falonchi. Kelar davlat bilan do'st yor aldamchi. Yo'qolsa qiblaga ochilgan qo'llar, bo'lur bir duoga ilhaq tilamchi. Afsus, nadomatdan ingrar bechora, topilarmi ota? Qaytarmi ona? Taqdirda bor turli buyuk sinovlar. Yoningda turadi, eh, ne-ne zotlar. Qadding egiladi ming-ming alamdan, o'tasan topolmay, yutasan qonlar. Zulmatga aylanar kunlar qop-qora, topilarmi ota? Qaytarmi ona? Gunohlar kechguvchi o'zidir tanho. Ne so'rsa beradi, qodirdir Xudo. Topilar yuz qayta yor, do'st, zurriyot, tilasang har dardga beradi davo. So'rab ko'rchi qani, yig'lab ming bora. Topilarmi ota? Qaytarmi?